O'zbekistonda bunaqa yumshoq mini муравей topish qiyin, akalar. Bunaqa муравей larni Armada Motorsdan topsanglar bo'ladi. Mana, ходовой ini tekshiramiz. Xullas, yangilangan mini муравей larimiz yetib keldi. 400 kilo yukni bemalol ko'taradi orqada mana. И odam tashisa ham bo'ladi, akalar, mana. Ikki tarafida eshiklari bor. Orqa bortlari ochiladi. Mana, ko'rsanglar bo'ladi, akalar. Mini муравей. Bitta zaryadda 60 kilometr masofani bosib o'tadi. Akkumulyatorlari, mana, ko'rishinglar mumkin, 32 amperlikdan 5 ta joylashgan bo'ladi. И ручной lari bor, подъём ga скорость lari bor. Tormozlari oyoqda, qo'lda bo'ladi. Oldi tormozlari жидкость li bo'ladi. Telefon подставка, kolonka, magnitofon, masofadan boshqarish uchun pult, 3 ta скорость и задний ga ham yuradi, akalar, mana. Ko'rsanglar bo'ladi, balon размер lari ham 400 ga 10. Ancha baquvvat balon hisoblanadi, akalar. Mana. Ko'ringlar. Xo'p, ushbu муравей larimizni Armada Motors barcha do'konlardan xarid qilsanglar bo'ladi. Naqd pulga ham, bo'lib to'lashga ham qilib beramiz. Naqd pulga sizlar 850 dollardan Armada Motorsni barcha do'konlardan xarid qilsanglar bo'ladi. Hozir yurishini ham bitta ko'ramiz. Mana, 3 ta скорость, orqaga ham yuradi. И oldiga ham yuradi, akalar. Ходовой sxemalari ham juda ham yumshoq ishlangan. Tormozlari ham bittada tushadi. Xullas, kimga kerak bo'lsa, bemalol kelsanglar bo'laveradi. Доставка xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab bor. Aytib o'tganimdek, naqd pulga ham, bo'lib to'lashga ham olib ketaverasizlar.